3 odam ko'chada yotibdi. 270 nafar yaqinlashib qoldik. Mana palatkalarimiz buzildi. 17 ta palatka qoldi. Unda sklad qilib qo'yib qo'yishgan palatkalarni buzishdi. Mana shuncha o'zbek ko'chada bizga o'zimiz musulmonlar yordam tariqasi ehson qilyapti. Shu yerda xo'p bo'la. Gapiring. Gapiring. Assalomu alaykum. Avvalambor yurtboshimizga assalomu alaykum va o'zimizni yurtimizdagi ota-onalar, hamma yurtimizdagi vatandoshlarimizga. Mana biz bugun hamma joyda palatkasini buzib, o'zimizni yurtdoshlarimiz hammamiz ko'chada qoldik mana aka. Yurtboshimizga iltimos, ota-onalar, o'zimizni yurtdoshlar, yetkazsalaringiz. Biz ko'chada qoldik. Pul yo'q, boshqa yo'q, choy yo'q, non yo'q, yotadigan joyni o'zi yo'q. Ko'chada qolib ketdik. Iltimos sizlarga, hammani ham farzandi bor, otasi bor, onasi bor. Yurtimizga qaytgimiz keladi. Iltimos sizlarga yetkazingizlar. Rahmat. Mana hamma ko'chada qoldi. Hamma O'zbekiston fuqarosi. Shu avtobusdan qolib ketganlar hamma barchasi. Mana bugun 24-may. Hamma ko'chada. Palatkalarni yig'ishtirib olib qo'ydilar mana. Palatkalar yo'q. 24-may mana. Ayollar ham bor. Beremin ayollar, qo'llari singan bolalar. Og'ir ahvolda yosh kattalar, qariyalar ham bor. İltimos yordam qilishlaringizni kutamiz.